Assalomu alaykum. Siz nima gap TV kanalini tomosha qilyapsiz? 5 ta eng g'ayritabiiy bolalar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishlari bo'yicha har kuni avtobus va mikroavtobuslar qatnamoqda va siz bu xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Biz sizlarga o'z xizmatlarimizni tavsiya qilamiz. Murojaat uchun ekranimizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Narxlar arzon va sifatli. Xizmatlar 100% kafolatlangan. Eh, bolalar, bolalar. Ular turlicha bo'ladilar. Quvnoq yoki g'amgin, palapartish yoki tartibli, gapga quloq soladigan yoki qaysar, oddiy yoki boshqalardan farq qiladigan. Lekin albatta har bir ona o'z bolasini qaysidir jabhada tengi yo'q deb hisoblaydi. Shunga qaramay, haqiqatdan ham boshqalardan ajralib turadigan noyob bolalar dunyoda topiladi. Biz bugun aynan ana shunday bolalar haqida so'z yuritamizki, siz ularning mavjudligiga ishonmasligingiz aniq. Birinchisi, Oskar Riglu. Ko'rinishidan maktab yoshidagi oddiygina bir bola. U ham xuddi boshqa tengdoshlari kabi o'ynashni, hamda to'polon qilib yayrashni yaxshi ko'radi. Lekin ulardan farqli ravishda u e'tibor yuqori bilimga ega professor va olimlar bilan xuddi ulardek fikr almashish qobiliyatiga ega. Gap shundaki, Oskar atigi 2 yoshga to'lganda dunyoning eng aqlli bolasi nomini olishga muvaffaq bo'lgan. Oskar hammani aql idroki bilan hayratda qoldirgan. Balki ishonmasligingiz mumkin, ammo Oskarning aql idrok koeffitsienti 2 yilda 160 dan oshib ketdi va u bunda yuqori darajadagi intellekti bilan hatto Einstein bilan bemalol raqobatlashishi mumkin. Boz ustiga Oskar hali juda kichik bo'lishiga qaramay, dunyodagi eng mashhur klublardan biri, xususan butun dunyo yuqori intellektga odamlar tashkiloti sanalmish Oxfordning Mensa klubi a'zosi sanaladi. Agar Oskarning oldida do'stlari bilan sayr qilish yoki kitob o'qish tanlovi turgan bo'lsa, Oskar shubhasiz ikkinchisini, ya'ni kitob mutolaasini tanlaydi. Ikkinchisi, Angliyaning Huddersfield shahrida yashovchi Olivia Farnsworth noyob sanalgan xromosomalar buzilishiga chalingan. U hech qachon charchamaydi, sutkalab ovqatlanishi mumkin va shuningdek og'riqlarni his qilmaydi. Vrachlar Olivia'ni bionik deb nomlasa, onasi poladdan yasalgan deb ta'riflaydi. Albatta, mutaxassislar Olivia'ni birdaniga 3 ta noyob qobiliyatga ega ekanligini bilishgach, hayratdan yoqoshlaydilar va bu mujassamlikka nom topib bera olmadilar. Olivia'ning onasi Nikki Farnsworthning matbuotda aytishicha, bir kuni Olivia'ni mashina urib yuboradi va bir necha masofa uzoqlikka eltib tashlaydi. Shundan so'ng haqiqiy dahshat sodir bo'ladi. Olivia shartta o'rnidan turadi-da, kiyimlarini tozalab, hech narsa bo'lmagandek yana yurib ketaveradi. Bundan tashqari Olivia bir necha yil avval o'zining lablarini juda ham jiddiy jarohatlaydi, lekin u hech qanday og'riqni his qilmaydi. Olivia'ning tashqi ko'rinishini to'g'irlash uchun plastik operatsiya qilishga to'g'ri keladi. Uchinchisi, Karan Singh. Odamlar o'z tengdoshlariga qaraganda qanchalik baland bo'yli bo'lishi mumkinligini bilasizmi? O'ylashimizcha, bu bola aynan bizning gapimizga misol bo'la oladi. Karan tug'ilgan vaqtda uning bo'yi 63 cm edi. Bu albatta chaqaloqlar uchun anchagina katta o'lchamdir. Shundan keyin Karanning bo'yi shiddat bilan o'sib boradi va 2 yoshga yetganda uning bo'yi naqd 124 cm, vazni esa 42 kg yetadi. Tasavvur qilib ko'ringa. Bu boy va vazn uning ona shahri sanalmish Hindistonning Meerut shahridagi 10 yoshli bolalarning o'rtacha bo'yi hamda vazniga teng demakdir. Hozir Karan 5 yoshda va uning bo'yi 5 fut va 7 dyum. Aniqroq aytadigan bo'lsak, 170 cm. Bu axir bu katta yoshdagi erkaklarning o'rtacha bo'yi bilan barobarligini hammamiz bilamiz. Boz ustiga Karanning bo'yi yana o'sishda davom etmoqda. Vrachlar bolada kasallik alomatlarini sezishmagan va Karanning soppa-sog'lom ekanligini bot-bot takrorlashadi. 4-chisi, Lola Chuil. Sotsial tarmoqlar aql bovar qilmas kuchga ega. Tanishing, bu Lola. Ijtimoiy tarmoqdagi yulduzlardan biri. 16 yoshli ushbu qizcha 345 ming podpischikka ega. Lolani hozirda yosh Naomi Campbell deb atamoqdalar. Podpischiklar hamda moda tanqidchilari Lolani modellerlik sohasidan ulkan kelajakka ega deb baholashadi. Sanoqsiz agentliklar esa qizcha bilan shartnoma tuzishni orzu qiladilar. Xullas, hamma gap shundaki, Lola o'ziga xos tashqi ko'rinishga ega. Xususan, birinchidan uning kulrang chuqur ko'zlari.
Ikkinchidan kichikgina burni. Lekin eng asosiysi Lolaning qop-qora teri rangi egaligidir. O'zingiz ko'rib turganingizdek, uning rangi dunyodagi eng qora rangli odamdan ham qoradir. Lolani faqat eng qora rangdagi qo'g'irchoq bilan taqqoslash mumkin xolos. Shu sabab Lola xuddi o'zga sayyoradan kelgandek ko'rinadi va shu narsa uni butun dunyoga mashhur qilib yubordi. 5-chisi Liza Clark. Nihoyat sizlarga butun zamonlarning eng bezori qizchasi haqida hikoya qilamiz. Menimcha uning shumtakaligiga hech bir ona havas qilmasa kerak. Lizaning ilk bezorligi sifatida ota-onasini yangi olgan Cadillac nomli mashinasini daftarasini chiqarganini eslash mumkin. Lizaga mashinadagi naklekalar yoqmaydi va u oshxonadan pichoqni olib mashinani qirib chiqadi va kamiga mashinada "Meni yuv" degan yozuv qoldiradi. Galdagi navbatda Liza Amerika prezidenti Bill Clintonning qizini o'ziga dugona qilishga qaror qiladi va Oq uyga 167 marta qo'ng'iroq qilib, o'zining yangi dugonasi, ya'ni prezidentning qizi bilan bog'lab berishlarini talab qiladi. Shuningdek, bir kuni Liza ota-onasi uxlab yotgan kravatni bepoyon suvlikda suzib yurgan yelkanli kemaga aylantiradi. Qizcha bog'dagi vodoprovod shlangasini olib keladi-da, xonaga olib kelib, shartta ochib yuboradi. Aftidan otasi Lizani xafa qilgan shekilli, ehtimol oldingi sho'xliklari uchun jazolaganmi bilmaymiz-u, Liza pomoy, ya'ni yuvini to'la paqirni oladi-da, mazza qilib uxlab yotgan otasini ustidan quyib yuboradi. Agar eng bezori qizcha bo'lish uchun bu ham kam demoqchi bo'lsangiz, unda yana eshiting. U onasining qimmatbaho orxideya gullarini ham bir hovuchga xashakka aylantiradi. Itining dumini qaychi bilan kesib kaltaklaydi va yana shu bilan besanoq bezorliklarni qiladi. Ota-onalari qizni qanday qilib to'g'irlashni bilmayaptilar. Aha, yana bir ma'lumot. Bu bezori qizdan intervyu olayotgan jurnalistni Liza o'zining sevimli ayiqcha o'yinchog'ini o'g'irlaganlikda ayblab, undan darhol o'yinchoqni topib berishni talab qiladi. Menimcha bu jurnalist qaytib Lizaning uyiga qadam bosmasa kerak. Nima dedingiz? Hozircha xayr. Kanalimizdan uzoqlashmang. Albatta, biz yangiliklardan doimo sizni boxabar qilishda charchamaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Moskva, Toshkent, Sankt-Peterburg, Toshkent yo'nalishlari bo'yicha har kuni avtobus va mikroavtobuslar qatnamoqda va siz bu xizmatlarimizdan foydalanishingiz mumkin. Biz sizlarga o'z xizmatlarimizni tavsiya qilamiz. Murojaat uchun ekranimizdagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Narxlar arzon va sifatli. Xizmatlar 100% kafolatlangan.